Qalbimizga olam-olam quvonchlarni joy aylaguvchi yangi yil yaqin, do'stlar. TTV telekanali hamda TTV musiqa telekanali ijodiy jamoasi har yilgi an'anaga muvofiq yangi yilda yangi taronalarni sizlarga taqdim qilish uchun yana safarga otlanishini ma'lum qiladi. Qachon deysizmi? Shu yilning 16 dekabr sanasida buxorolik hamda navoiylik xonandalar ishtirokida yangi yil bazmini tasvirga olinishini ma'lum qilamiz. Ushbu dasturimizda iste'dodli xonandalar Jo'rabek Shirin, Lutfulla Sayfullayev, Sardor Po'latov, Lutfulla Ismatov, Jo'rabek Elmurodov, Baxtiyor Abdullayev, Husniddin Toshev, Elmurod Jumayev, Yorqin Yulduz, Bobomurod Nurov, Bobur Mirzo Qodirov, Lazizbek Shonazarov, Ilhom Tursunov, Daston Yusubovlar ishtirok etadilar. Siz ham ushbu dasturda qatnashish istagidamisiz? Unda 91 420 0060, 97 512 46 55 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Yangi yilingiz bilan!